Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum hurmatli muxlislar. Bugun 24-dekabr, haftaning chorshanba kuni 2025-yil. Boboshbek bozorida joylashgan shu kiyim-kechaklardan ko'rsatamiz. Manzil Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani, Boboshbek qishlog'ida joylashgan. Chorshanba, yakshanba kuni bu bozor bo'ladi. Nech pul deyapsiz aka buni? Tepa-past 115 ming so'm, pachka narximi? Donaga nech pul? Donaga 120 ming so'm. Razmeri nechtalik? Razmer 3 talik ekan. 54, 56, 58 razmer. Material velvet a? Buchi? Kashmir aka, Detski kashmir ekan. Nech pul? 30 ming so'm ekan. Pachkaga? Donaga nech pul? donaga 30 ming aka, dona faqat kattalardan ma'lum. Ha, bular donaga ekan, shunaqa narxi. Xo'p, buchi? 65 ming aka. Bu 65 ming so'm ekan. Tepasi 100 ming aka. Tepa-past 100 ming so'm ekan. Pachkagami, donagami? Pachkaga ekan. Donaga nech pul bo'ladi? Donaga 110 ming, razmeri nechidan nechigacha? 54 dan 58 gacha razmer. Xo'p. Bun tagida trikolar, funtalar ekan. Mana shu uchalasi, to'ralasi bir xil narsa shekliga. Nech pul? Qancha? 24 ming pachka narxi. Donagachi? Donaga 30 ming so'm ekan. Razmeri nechidan nechigacha? 54 dan 58 gacha razmer ekan. Donaga, pachkaga sotilaverar ekan. O, bular velvet ekan a? Bular nech pul? Velvetlar donaga 50 ming. Donaga 50 ming so'mdan, pachkagachi? 43 dan qilaveradi. Pachkaga 43 ming so'm ekan. Dona, razmeri Razmeri 54 58 gacha. 54 dan 58 gacha ekan. O'tanda cho'silishlar ham bor bu haliga velikani. Bunisi nech puldan? Bular 55 mingdan. Bular 55 ming so'm, donagami? Donaga 55 mingdan. Ha. Pachkaga 50 ming. Pachkaga 50 ming so'm, donaga 55 ming so'm. Bunisi. Nachoslar. Xo'p. Bunisi 50 ming so'm, donaga bunisi. Bunisi o'rtadagi. Bu nech pul o'rtadagi? Mana o'rtadagimi? Ha. Ular donaga 45 ming. Donaga 45 ming so'm. Pachkaga 40 mingdan beradi. Pachkaga 40 ming so'm ekan. Telefon nomeringiz? Telefon nomeri 90lik. 90lik. 851 851 60 22. 60 22. Oxiridan ham ko'radiganlar bor-da.